بسم الله الرحمن الرحيم. التزييل قشمت درس تكراري وحقيقي زائد لر حقيقي زائد لر يعني كلمة أسي حرف تن أسي حرفية قشل ديان حرف لر إكي خل بولد بنا من أي تدلر وزاكي قشل ديان زائد حرف لر إكي ترلي بولد يعني كلمة أسي حرفية قشل يتكن حرف لر إكي ترلي إكي خل بولد ديابتلر برنس من أزاك حرف لردن برن تكرار لشتن حاصل بولغن زائد حرف يعني كلمة أسي بولغن حرف نين بتاسي إكي لنتر لر دي مخشلر. Masalan, xursand bo'ldi ma'nosidagi fariha kalimasidan xursand qildi ma'nosida boshqa bir so'zi yasash uchun kalimaning ayni bo'lgan r-dan yana bitta qo'shiladi. Ya'ni asli harf takrorlanadi. Fariha xursand bo'ldi, o'zi xursand bo'ldi. Ani endi xursand qildi degan ma'no berishimiz uchun mana bu r-ga tashdid qo'yamiz, xursand qildi bo'ladi. Faqat r-ni esa tepaga aga bo'ladi, aga aylanadi. Mana bu yerda bor misol. Aslini takrorlashdan hosil bo'lgan zoida harfni o'sha aslini ko'rsatgan ayn yoki lomini vaznda takrorlash bilan ifodalanadi. Ya'ni vaznda ham xuddi shunday takrorlanadi deyaptilar. Xo'p, fariha mana xursand bo'ldi degani. Fa'ila vaznda, to'g'rimi? Kalimaning asli harfi 3 ta ekan. Bu sulosiy mujarratmi yoki mazidmi, ruboiy mujarratmi, ruboiy mazidmi yoki xumosiy mujarratmi yoki xumosiy mazidmi, qaysi? Kalimaning asli harfi 3 ta bo'lsa va unga chetdan harf qo'shilmasa nima bo'lar edi? U sulosiy mujarrat bo'ladi. Ya'ni nega sulosiy mujarrat deyilsa, sulosiyligi 3 ta harf, kalimaning asli harfi 3 ta, mujarratligi esa chetdan harf qo'shilmaganligi. To'g'rimi? Uni avvalgi darsda o'tdik. Fariha fa'ila vaznida, ya'ni kalimaning mana bu farihaning f-sini f-ga solishtirdik, r-sini ayniga, h-sini lomga solishtirdik. Fa'ila vaznida xursand bo'ldi degani. Ana endi farroha qilsak xursand qildi degan ma'no bo'ladi. Ya'ni r-ni ikkilantiramiz. R-ni tepasiga tashdid qo'yamiz. Nima bo'ladi shunda? Mana o'zakki harflardan birini takrorlashdan hosil bo'lgan zoida harf mana. Birinchi turi. Kalimaning asli harfidan biri takrorlanadi. Bu birinchi turi deyaptilar. Fa'ala vaznida. Demak, kalimaning asli harfi ikkilandimi? Vaznni ham ikkilantiramiz. O'sha harfga tushadigan vaznni. Fa'ala vaznida bo'ladi mana. Fa'ala. Ya'ni r ikkilanyapti. Demak, r barobaridagi ayn ham ikkilanish kerak edi. Fa'ala vaznida bo'ladi. Xo'p, mana yana misol beryaptilar. Alima fa'ila bildi mana. Alima fa'ila vaznida, to'g'rimi? Xo'p, bu sulosiy mujarratmidi, sulosiy mazidmidi yoki ruboiy mujarrat yoki ruboiy mazidmi yoki xumosiy mujarrat, xumosiy mazidmi, qaysi biri? Kalimaning asli harfi 3 ta bo'lsa, u sulosiy bo'ladi. Ana endi kalimaning asli harfiga chetdan harf qo'shilmasa, u mujarrat bo'ladi. Nega sulosiy mujarrat deyiladi deyilsa, kalimaning asli harfi 3 ta, shuning uchun sulosiy deyildi. Nega mujarrat deyiladi deyilsa, kalimaning asli harfiga chetdan qo'shilmadi. Shuning uchun u mujarrat bo'ldi, sulosiy mujarrat bo'ldi. Nega sulosiy mazid deyiladi deyilsa, kalimaning asli harfi sulosiy, o'shanchi sulosiy deyildi. Nega mazid deb atayapsiz deyilsa, kalimaning asli harf 3 ta bo'lganmi? Mazid chetdan harf qo'shildi, shuning uchun u mazid bo'ladi. Bu yerda kalimaning asli harfiga chetdan hech qanday harf qo'shilmadi va u 3 ta. Demak, sulosiy mujarrad. Mana bu yerda lomni ikkilantiramiz. Allama vazni fa'ala bo'ladi. Bildirdi degan ma'nosida bo'ladi. Xo'p, kalimaning asli harfi 3 ta bu yerda. Sulosiy mujarrad. Ana endi bunda ham 3 ta edi. Bunga o'tgandan keyin chetdan qo'shilmadi, balki kalimaning asli harfidan bittasi ikkilandi. Bu ham sulosiy mazid bo'ladi. Mana yuqorida aytayaptilar-ku, o'zakka qo'shilgan zoida harf 2 turli bo'ladi. Biz birinchi turni o'rganyapmiz. Ya'ni kalimaning asli harfi dan biri ikkilanadi. Fa'ala vaznida bildirdi. Ya'ni vaznda ham qaysi harf ikkilansa shu harfni ikkilantiramiz vaznda ham. Xo'p. Hamura fa'ula qizil bo'ldi ma'nosida mana. Ihmarra if'alla qizardi ma'nosida mana. If'alla, demak, hamuraga nima qo'shildi? Hamza qo'shildi, keyin r ikkilandi. Bu yerda bizaga asosiysi r ikkilandi. Ya'ni kalimaning asli harfidan biri takrorlandi. Ihmarra if'alla qizardi ma'nosida. Xo'p. Hadiba fa'ila bukchaydi ma'nosida mana. Xo'p.
İhda u daba if'a u ala bukri buldu. Yani bu yerde hdb kelimenin asli harfi edi mana hdb. Ne bo'ldi yana? Kalimaning asli harfi d yana bir bor keldi, takrorlandi. Shuning uchun buni nima deylar ekan? Bu qanday zoida harf deyilsa, mana shularning qo'shilgan mana bu zoida harflar qanday zoida harf deyilsa aytas. O'zak harflardan birini takrorlanishdan hosil bo'lgan zoida harf deysiz. Xo'p, ana endi ikkinchisi. Birinchisi ma'lum bo'ldi. Kalimaning asli harfidan biri takrorlanadi. Bu ham zoida harf deyiladi. İkincisi, chetdan boshqa harflarni qo'shishdan hosil bo'lgan zoida harf. Bu turdagi zoidalar vaznda o'zi bo'yicha ko'rsatiladi. Ya'ni buni bilamiz, kalimaning asli harfdan chetdan olib kelamiz, qo'shimcha harf. Masalan, sarafa fa'ala burdi ma'nosida, in sarafa in fa'ala burildi ma'nosida. Mana bu yerda srf o'ziniki. Chetdan hamza bilan n qo'shildi. Mana chetdan boshqa harflarni qo'shishdan hosil bo'ladi. Bu yerda kalimaning asli harfdan biri takrorlanmadi, balki kalimaning asli harfi o'zi turibdi, balki chetdan mana hamza bilan n ni qo'shib qo'ydik. Insorafa burildi degan ma'no bo'ldi. G'ofaro fa'ala kechirdi ma'nosida. Mana bu yerda g'fr asli o'ziniki, to'g'rimi? Mana bular. Chetdan nima bo'ldi? Mana bu harflar qo'shildi, to'g'rimi? Mana. Bu yerda qaysi qo'shildi? Mana bu qo'shildi. İstefa'ile keçirim soradı. İstefa'ile, istagfar, estağfirullah deyimiz ki Allah'tan keçirişi, keçirişini sorayman deyimiz ki. Xab, istagfara, günahlarında keçirişini. Hazır gıfaydı ki istagfar içişimiz gerek. İstagfara, istefa'ile keçirim soradı. Manası da mene. Demek kelimenin asli harfi chetdan harf qo'shildi. Xulosa qilib aytadigan bo'lsak, nima bo'ldi? Takroriy va haqiqiy zoidalar. Takroriy zoida mana bu bo'ldi. Haqiqiy zoida nima bo'ldi? Chetdan harf qo'shildi. Shunisi ekanmi? Bo'ldi. Bugungi mana shunisi bu tushunarli bo'ldi degan umiddaman. Ya'ni kalimaning asli harfiga chetdan qo'shiladigan harf ikki xil bo'ladi, takroriy va haqiqiy bo'ladi. Takroriy nima deilsa, kalimaning asli harfdan biri takrorlanadi. Haqiqiy deyilsa, nima deyilsa, kalimaning asli harfdan chetdan harf qo'shiladi kalimaning asli harfiga. Xo'p, kalimalarning o'zagiga chetdan qo'shilgan zoida harf ushbu 10 taraf 10 harf jumlasidan bo'lish kerak. Mana bular hammasi. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 ta chiqdi mana. 10 ta ekan, 10 harf jumlasidan. Bu 10 harf al-yawma tansahu. Bugun likunda uni unutasan deyaptilar. Yoki sa'altumuniha iborasida jamlangan mana. Sa'altumuniha. Sizlar mendan uni so'radinglar degani. Xo'p, mana shular kalimalarning o'zagiga chetdan qo'shilgan zoida harflar ushbu 10 harf jumlasidan bo'lishi kerak deyaptilar. Xo'p, buni yodlab olamiz. Qani mana bu yerda mana alif bilan ne bormi? Ha, mana alif bilan ne qo'shildi mana. Ya'ni bu yerda s t hamza bor, bor mana. Hamza s t mana. Chet. Mana shularni yodlab olsak, oson bo'ladi kalimaning asli harfi bilan chetdan qo'shilgan harfni ajratib olishimiz. Xo'p, 5-mashq. Quyidagi asli harflari ko'rsatilgan so'zlarni yonidagi vaznlarga soling. Sulosiy mana s k ni kalimaning asli harfi. Buni biz vazinga solamiz. Fa'ilun sakinun bo'ladi. Mana s f ga joylashtiriladi. Ana endi bu yerda f dan keyin alif kelyaptimi? S dan keyin alifni ham qo'shamiz. Sakinun bo'ladi. K aynga n lomga yozaymi shuni? Mayli yozaylik. Xo'p. S kinun mana. Fa'ilun vaznida. Taf'ilun. Bu yerda nima qo'shimcha? F ayn lom o'ziniki. T bilan y qo'shimcha. Demak, kalimaning asli harfiga ham T bilan y ni qo'shamiz. Qanday bo'ladi? Tas ki nun, ya'ni taskinun bo'ladi. Bu yerda hop, bu buniki, hop.
has. Mesh kezi mana? Taf'ilun demak tas ki nun bo'ladi. Ya'ni quyidagi asl harflari ko'rsatilgan so'zlarni yonidagi vazirlarga soling deyaptilar. Mana shu vazinga solishimiz kerak. Mufa'alun nima bo'ladi? Musakkanun bo'ladi. Musakkanun. Xo'p, bu yerda yuqoridagi darsni o'tdik, to'g'rimi? Haqiqiy zoida harf bo'lar ekan, takroriy zoida harf bo'lar ekan. Bu yerda mana haqiqiy zoida harf, chetdan harf qo'shildi. Bu yerda t y chetdan harf qo'shildi. Bu haqiqiy zoida. Bu yerdachi musakkanunda haqiqiy zoida harfmi, takroriy zoida harfmi? Kalimaning asli harfi bo'lmish k takrorlandi mana. Demak, bu takroriy zoida. Haqiqiy zoida harfchi? Mana bu m. Chetdan qo'shdik-a. Demak, mufa'alun musakkanun bo'ladi. Fi'ilun mana. Fi'ilun. Demak, bu qanday vaznda bo'ladi? Ya'ni bu vaznga solishtirsak qanday bo'ladi? Sikkinun pichoq degani. Mana. Bu yerda takroriy zoida harfmi, haqiqiy zoida harfmi? Takroriy zoida harf bo'lishi uchun kalimaning asli harfi takrorlanishi kerak. Mana kalimaning asli harfi bo'lgan k takrorlandi, demak bu takroriy zoida harf. Chetdan, ya'ni haqiqiy zoida harf esa bu y, to'g'rimi? Chunki mana bu yerda y yo'q edi. Y qo'shildi chetdan. Bu haqiqiy zoida harf. Fa'ilatun qanday vaznda bo'ladi? Sakinatun mana. Nima chetdan qo'shilgan? Y bilan T. Chunki kalimaning asli harfi 3 edi. Mana S K N edi. Chetdan qo'shilgan harf nima? Y bilan to'yim marbuta. Biz buni qayerdan bildik? Mana bu vaznga solishtirgandan keyin kalimaning asli harfini bilib oldik. Endi bildikmi vaznni qandaylik, qanchalik muhim ekanligini? Fa'alun mana. Qanday vaznda bo'ladi? Sukkanun. Bu yerda qani qaysi biri takroriy zoida harf, qaysi biri haqiqiy zoida harf? Takrorlangan zoida harf bu yerda k va haqiqiy chetdan qo'shilgan zoida harf esa bu yerda alif, to'g'rimi? Mana bu. Mana. Xo'p, kasora mana. Kasora kalimaning asli harfi 3 ta ekan. O'zi f, f, k ni barobarda, s ayni barobarda, r loma barobarda bo'lish kerak. Demak, fa'ilun bu yerda qo'shilgan harf qaysi? Haqiqiy zoida harfi, chetdan qo'shilgan harf haqiqiy zoida harf bo'ladi. Shunda bu qanday qanday bo'ladi? Vazinga solishtirsak kasirun mana. Af'alu. Aksaru mana. Af'alu bu yerda nima? Hamza chetdan qo'shildi. Mufa'ilun. Mukassirun bo'ladi. Mukassirun mana. Mukassirun mana. Bu yerda qaysi biri takroriy zoida harf, qaysi biri haqiqiy zoida harf? Takroriy zoida harf s, to'g'rimi? Kalimaning asli harfidan biri takrorlandi mana bu s. Haqiqiy, ya'ni chetdan qo'shilgan harf bu yerda m. Tafa'ulun demak qanday bo'ladi? Sizlar ham aytinglar. Takassurun. Aytasizlar, agar xato aytgan bo'lsanglar to'g'rilab olasizlar. Takassurun, tafa'ulun mana. Tafa'ulun vazinga biz mana buni solishtirdik. Mif'alun nima bo'ladi? Bu yerda fi ayn lom o'ziniki. Chetdan qo'shilgan m bilan alif. Demak, m vaznga o'zi tushadi. F k ga tushish kerak. Shunda mik mik s o'ziniki miksa bu chetdan qo'shildi, miksarun bo'ldi. Bu yerda takroriy zoida harf yo'q, to'g'rimi? Haqiqiy chetdan qo'shilgan. Fa'alu nima bo'ladi? Kausaru bo'ladi. Mana kausaru. Kausaru mana. Chetdan harf v qo'shildi. Bu haqiqiy zoida harf. Mufa'ilatun qanday bo'ladi? Mukasaratun mana. Mufa'ilatun mana vaznida mukasaratun. Bu yerda takroriy zoida harf yo'q. Haqiqiy chetdan qo'shilgan harf. Mana s va d o'ziniki ekan. Bu yerda af'alu qanday bo'ladi? Aswadu. Aswadu qora degani, eslab qolamiz. Rang bor-ku. Aswadu bu yerda nima qo'shimcha? Hamza. Fu'ala'u sawda fa'la'u ekan, uzr. Sawda'u. Bu yerda takroriy zoida harf yo'q. Sawda'u bo'ladi. Afa'ilu qanday bo'ladi? Asawidu bo'ladi. Asa
asavidu. Demak, bu yerda qo'shilgan alif bilan mana bu hamzaga. Fa'alun. Demak, qanday bo'ladi? Savadun bo'ladi. Mufa'alatun, musawwadatun. Musawwadatun. Demak, bu yerda ham takroriy zoida harf, ham zoid haqiqiy zoida harf ishtirok etyapti. Takroriy zoida harf v ikkilanyapti, takrorlanyapti. Chetdan qo'shilgan harf mana bu m bilan toy marbuta. Chunki kalimaning asli harfi s va d edi. Xo'p, muf'allun, muswaddun bo'ladi. Buni yoniga yozing, muswaddun. Muswaddun mana. Buniki bu. If'ailalun, iswidadun bo'ladi. Iswidadun bo'ladi mana. Iswidadun. Bu yerda ham chetdan qo'shildi harf, ham bitta harf, ya'ni kalimaning asli harfi takrorlandi. Takrorlanadi. Ham takrorlanadi, ham ikkilantiriladi. Mana bu yerda, ya'ni ikkita harf ishtirok etadi, takrorlanadi deylik. Shunisi to'g'riroq muallif aytganlaridek. Ya'ni kalimaning asli harfi takrorlansa, u takroriy zoida harf bo'ladi. Kalimaning asli harfiga chetdan harf qo'shilsa, u nima bo'ladi? U haqiqiy zoida harf bo'ladi. Mana g'r o'ziniki. Atafa'lalu. Atag'arg'aru bo'ladi. Atag'arg'aru. Demak, fi'il lom o'ziniki. Bu yerga chetdan qo'shilgan harf nima bo'ladi? T bilan alif. Bu nima bo'ladi? G'ur-g'ur-g'ur-g'uratun. Mana g'ur-g'uratun. Bu yerda toy marbuta qo'shimcha. G'ur-g'uratun bo'ladi. Fu'lulun. G'ur-g'urun. Bu yerda vav zoida. Chunki kalimaning, ya'ni ruboi mujarratni qanday vaznga solamiz deyilsa, fi ayn va ikkita lom edi, to'g'rimi? Fa'lala g'or-g'ora bo'lsa fa'lala bo'ladi. Mana kaf hara o'ziniki. Kaf hara bo'lsa masalan if'al if'alalla. Shunda nima bo'ladi? Ik fahara. Ik fahara, ya'ni kalimaning asli harfi takrorlandi. Ik fahara bo'ladi. Bu yerda if'il lalun qanday bo'ladi? Ik fihrarun. Bu yerda muf'alillun. M qo'shimcha l takroriy. M haqiqiy zoida harf, l takroriy zoida harf. Demak, muk fahirrun bo'ladi. Muk fahirrun bo'ladi. O'zingizlar yozib olasizlar. Hop. 6-chi mashq debdilar. Quyidagi so'zlarning vaznlarini aniqlang va zoidalarni qizil qalam bilan yozing deyiptilar. Bu har bitta mashqni daftarimizga yozishimiz kerak. Yoniga vaznni, qizil rangi qo'shimchalarini yozishimiz kerak. Va lug'at kitoblarini qarashimiz kerak. Qaysi bir kalimaning asli harfi? Masalan, mana mibarodun keldi. Ko'p holatlarda mana kelyapmiz, bilib kelyapmizki, ko'p m harfi mana qo'shimcha harf ekan. Chunki mana bu yerda 10 ta harfi berib qo'ydilar bizga. Mana bular qo'shimcha harflar, chetdan qo'shilgan zoida harf mana 10 ta. Mana buni yodlab olinglar dedilar. Demak, m bor bu yerda. Mana qaraymiz. Quyidagi so'zlarning vaznlarini aniqlang va zoidalarni qizil qalam bilan yozing. Qaraymiz. Mana bu yerda mibrodun. Qarab turamiz, mana m zoida. Chunki mana bu yerda mana zoida harfdan m bor. Demak, biridini qaraymiz. Lug'at kitobidan birida kalimaning asli harfi. Bu yerda chetdan qo'shilgan harf nima ekan? M ekan. Mana roshidun aslida roshada bo'lgan. Kalimaning asli harfidan nima bo'ldi? Y chetdan qo'shildi mana. Rokibatu o'zi aslida rkb bo'lgan. Chetdan nima qo'shildi? Bu yerda mana t qo'shildi. Belgilab qo'yamiz. Tadrijun aslida drj bo'lgan. Y bilan t zoida. Nega zoida? Mana bu yerda mana 10 ta harfi berib qo'yibdilar. T, keyin y bormi? Mana y ham bor ekan. Bu yerda mana, demak, t qizilda yozamiz. Y ni ham qizilda yozamiz. Aslida drj bo'lgan. Xo'p, vazni mif alun, mibrodun, mif'alun. Roshidun fa'ilun, rakibatu fa'iltu bo'ladi. Tadrijun taf'ilun. Yozsak sal vaqt ketadi, men o'zim aytaman. Taf'ilun, tafakkurun, tafa'ulun. Mana qizilda belgilaymiz. Mana bu t t, xo'p, qizilda t ni belgilaymiz. Bu yerda chetdan qo'shilgan haqiqiy zoida harf. Mana bu k takrorlangan zoida harfi.
bu ham o'zi fikri bo'lgan, fikr qiladi degan. Tafakkurun, tafa'ulun vaznida. Tajribatun aslida jarab bo'lgan, t bilan mana bu toy marbuti zoyida. Tajribatun taf'ilatun vaznida bo'ladi. Tadaxulun aslida daxola bo'lgan. Buni mabdal qiroat o'qigan talabalarimiz, o'quvchilarimiz bo'lsa, osongina topib olishadi. Chunki daxola ya duxulu, uduxulu, duxulun qilib yodlangani lug'at kitoblarida. Demak, bu yerda daxola o'ziniki bo'lsa, chetdan qo'shilgan nima bo'lyapti? Alif bilan T bo'lyapti. Vaznga ham xuddi shunday qilamiz. Tafa'ulun bo'ladi. Mukabaratun aslida kibri bo'lgan. Mufa'ilatun vaznda bo'ladi. Bu yerda nima zoyida? M. Men belgilay olmayapman. M zoyida, keyin mana bu zoyida. Bular qanday zoyida? Zoyida harf 2-ga bo'linadi-da. Takroriy va haqiqiy. Takroriy kalimaning asli harfi takrorlanadi. Haqiqiy esa chetdan qo'shiladi. Mana bu chetdan qo'shilgan. Mi, bu, bu. Mana buni ham qizilga belgilab qo'yamiz. Mutakallimun, mutafa'ilun bo'ladi. Mana kalima o'ziniki. Bu yerda t bilan m chetdan qo'shildi. Bu haqiqiy zoyida harf. Mana bu l takrorlandi. Bu takroriy zoyida harf. I'tizarun, azara o'ziniki. Ayn, z, r o'ziniki. Nima bo'ladi? Iftialun vaznida bo'ladi. Bu yerda zoyida mana bu hamza bo'ladi. Bu keyin t bo'ladi zoyida. Ayn, z, r o'ziniki. Ibaron shaqa. Bu biri shaqa o'ziniki. Chetdan qo'shilgan hamza va n. Shunda if'an lala bo'ladi. If'an lala. Chunki vaznga ham aynan chetdan qo'shilgan harfni o'zini keltirib qo'yishimiz kerak edi. Yuqoridan manimcha o'tdik. If'an lala. Bu yerda ruboi mujarrad bo'lgan, chetdan qo'shilgan. Bu bilan n. Ros. Rosotun, fa'lalatun bo'ladi. Ros, rosa o'ziniki. Bu yerda alif bilan toy marbuta chetdan qo'shilgan. Demak, fa'lalatun bo'ladi. Mana buni qizilga belgilab qo'yamiz buni. Bu emas, bu o'ziniki. Buni belgilab qo'yamiz. Bu yerda nini belgilaymiz. Mashqni yechganimiz uchun sal darsimiz cho'zilib ketyapti. Shuning uchun rozi bo'lasizlar. Hop, bu ham qizilda belgilaymiz. Hop. Mug'ota risun, g'otaroy g'trs o'ziniki. Demak, kalimaning asli harfi 4 ta bo'lsa nima bo'lar edi? Ruboiy bo'lar edi. Agar kalimaning asli harfiga chetdan harf qo'shilmasa, u ruboiy mujarrad bo'ladi 4 ta harfga. Chetdan qo'shilsa ruboiy mazid bo'ladi. Demak, mug'ota risun mufa'lilun bo'ladi. Mufa'lilun. Ruboiy mujarradda 2 ta lom bo'ladi vaznda fi'ayn lom. Xumosi mujarratda esa fe'ayn lom 3 ta lom bo'ladi. Muzabazabun mana zabazaba asli bo'lgan. Bu yerda nima qo'shildi? Mufa'lalun bo'ladi. Qostirun fa'lilun. Qasadari o'ziniki ye chetdan qo'shilgan. Bu ruboiy hammasi mana ruboiy. Bu sulosiy ekan, bu ruboiy ekan. Mana sir qildilar. Bu sulosiyga tegishli deyaptilar. Bu ruboiyga tegishli deyaptilar. Bu xumosiyga tegishli deyaptilar. Ya'ni sulosiy mazid, ruboiy mazid, xumosiy mazid. Adrafutun mana fa'lalulun fa'lalulun bu yerda vav zoyida mana fa'lalulun buni ham yozib bering fa'lalulun mana fi'ayn xumosi nima bilan belgilanar edi fi'ayn 3 ta lom bilan vav qo'shildi bu zoyida harf qanday zoyida harf haqiqiy chetdan bir kalimaning asli harfiga chetdan harf qo'shsak u haqiqiy zoyida harf bo'ladi, ya'ni qo'shilgan harf bo'ladi. Agar kalimaning asli harfi takrorlansa, u takroriy zoyida harf bo'ladi. Xo'p. Qaba sara. Nima bo'ladi? Qanday vaznda bo'ladi bu? Xo'p, fa'allala vaznda bo'ladi. Bu yerda mana bu zoyida. Xo'p. Vaznga ham xuddi shunday uni ham qo'yamiz. Fa'al. Hozir fa'allala. Fa'al la la. Tur. Mana buni qo'shib qo'yamiz. Bu zoyida harf. Mana bu yerda. Bu qanday zoyida harf? Chetdan qo'shilgan haqiqiy zoyida harfa. Bugungi darsim shundan iborat. Ikkinchi darsimiz sal
uzunlashib ketdi. Keyingi dars inshaalloh tugatsak kerak. Ikkinchi darsi keyin uchinchi darsga o'tamiz. Maslahatim shuki, har bir mashqni daftarimizga yozamiz. Lug'atlarni iloji bo'lsa qidirib topamiz. Va mana bularni yodlab olamiz. Va shunday darajada bu darsni mukammal qilishimiz kerakki, o'zimiz mustaqil yonimizdagi odamga bemalol darsni aytib berishimiz kerak. Bugungi darsimiz shundan iborat ekan. Vallohu a'lamu bis-savob.